Yo'llarda qoida buzarliklarni o'z vaqtida bartaraf qilish hamda sodir etilishi mumkin bo'lgan og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining bar vaqt oldini olish maqsadida 2024 yil 12 mart kunidan 12 aprel kunigacha Xorazm viloyatida zarbdor oylik deb e'lon qilingan bo'lib, ushbu oylik doirasida viloyatimizning barcha shahar tumanlarida profilaktik tadbirlar hamda nazorat reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Ana shunday nazorat reyd tadbirlarining bu galgisi viloyatimizning eng chekka hududlaridan biri Tuproqqala tumanida o'tkazildi. Unda qoidalarni unutuvchi yoki amal qilishni, xavfsizligini ta'minlashni o'ziga ep ko'rmaydigan haydovchilar aniqlandi. Sayal kishi ekansiz. To'xtasangiz bo'ladi-ku, qonun talabni bajarmay ketibsiz, deb-chi? Haydovchilik guvohnomangizni olganmisiz? Yo'q. Ha? Ha. Qani haydovchilik guvohnomangiz? Boshlanishimiz. Sizga xushtak va jizil yordamida to'xtash ishorasi berildi. Nima sababdan to'xtamay ketdingiz? Qistoqladim. Qistoqladim? Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashinadan vaqtincha saqlab turish uchun jarimadan qutuladi, deb-chi? Ishdim, netmanglar. Hozir bu yerda 327 yo'l belgisi turibdi. Yana bu yerda to'xtash taqiqlanadigan yo'l belgisi bor-da. Siz bemalol to'xtab tursiz. 327 to'xtash taqiqlanadigan yo'l belgisini to'xtab turganingiz uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi o'rta haydovchisiga nisbatan, yaxshimi? Bundan keyin yo'l belgilarini amal qiling, yaxshimi? 2023 yil mart ayında, haydovchilik huquqidan mahrum qilinganligingiz bilasizmi? Men xabarim bo'lmadi-lar. Sud jarayonida to'xtab qoldingizmi? Siz 2023 yil sud organlari tomonidan haydovchilik huquqidan mahrum qilingansiz. Tushundingizmi? Sizda avtomashina boshqarish huquqi yo'q sizda hozir. Qayta jihozlab, gaz balonini o'rnatibsiz, a? Men gaz balonini yaqinda o'rnatdim, hali bir oy bo'lmadi-lar. Siz bilishingiz keraksiz, haydovchi bo'lganingizdan keyin sizga tushuntirish biz vazifamiz. Gaz balonini o'rnatganingizdan keyin 10 kun ichida yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasiga borib ro'yxatdan o'tkazasiz kerak. Tushundingizmi? Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarayonidan qo'yiladi. Marhamat. Ishlab chiqarilgan kirxona tomonidan 16 marta saqlab o'rnatib qo'ygansiz. Yo'q, men tenant turibman, yo'q deb turgan. Shu betaraf qilasiz. Tushundingizmi? Hozir avtomashina jarayonidan qo'yiladi, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi, yaxshimi? Marhamat. Damas rusumli avtomashinani boshqarib kelayotganlarida yollarda transport vositasini boshqarish to'g'risida haydovchilik guvohnomasi yo'q. Haydovchilik guvohnomasi yo'q dedilar. Agar haydovchilik guvohnomasi bo'lmasa, shaxsni tasdiqlovchi ID kartangiz bo'lsa, bering dedilar. Buni ham taqdim qila olmay turibdilar. Yonimda hech qanday hujjatlari yo'q, transport boshqarib turibdi. Tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, jarima maydonidan qo'yib turamiz vaqtinchalik. Neta qoldi haydovchilik guvohnomasi? Ko'rdingizmi, e'tiborsizlik natijasida ma'muriy huquqbuzarlik sodir qilib tursiz. E'tiborlingiz bo'lsin shundan keyin, yaxshimi? Yo'q, rasm bu hujjat hisoblanmaydi-da, tushundingizmi? Hozir Tuproqqala tumani Pitnek shahrida boshqaruvimizda bo'lgan ma'muriy bayonnoma avtomashinani xushtak va jizil yordamida to'xtash ishorasi bilan to'xtamay ketib qoldingiz-da. Sababi nima dedingiz? Men ko'rmayapman deyman. Ko'rmadingiz-a? Lekin bizga belgilangan tartibda xushtak va jizil yordamida to'xtatdi. Bu yerda e'tiborsizlikingiz natijasida men to'xtamay ketgansiz. Shu holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi o'rta haydovchisiga nisbatan. Avtomashina vaqtinchalik saqlab turish uchun jarimadan qo'yiladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling, yaxshimi? Sağ bo'ling. Shuningdek, Tuproqqala tumani aholisi tomonidan ko'plab e'tirozlarga sabab bo'layotgan yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi haydovchilar tomonidan to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzayotganliklari va bu boshqa harakat ishtirokchilariga noqulayliklar tug'dirayotganligi holatlari ham o'rganildi hamda aniqlangan holatlar yuzasidan belgilangan tartibda qoidabuzar haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, ushbu tumanda yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanayotgan haydovchilar bilan profilaktik tushuntirish ishlari ham olib borilib, o'z faoliyatlarini yo'l harakati qoidalariga rioya qilgan holda yuritishlari to'g'risida tushuntirishlar berildi. Qoidalarga rioya qilmagan haydovchilarga nisbatan keskin choralar ko'rilishi to'g'risida ogohlantirildi. Viloyatimiz hududida zarbdor oylik doirasida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan olib borilayotgan bu kabi profilaktik targ'ibot tadbirlari hamda nazorat reyd tadbirlarida ko'plab qoidabuzarliklar aniqlanib, qoidabuzar haydovchilar o'z vaqtida to'xtatilib, tegishli choralar ko'rilmoqda. Bu esa anglaganingizdek sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olishga xizmat qiladi. Yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan zarbdor oylik doirasida amalga oshirilayotgan bu kabi ishlar viloyatimizning barcha shahar tumanlarida davom etadi.